Marta. Ishqilib suvi chiqsin-da. Mana qizim, o'sma. Xuddi boshingdagi do'ppiga o'xshab. Obur Nargiz. Orqamga qo'yib qo'yay. Soch, assalomu alaykum. Yaxshi. Voy voy, atlas ko'ynaklaringni uzun o'rgilay deb turaman. Hammani ham Nargiz boplabdi. Yaxshi ham Nargiz kiyib kelibsan. Ana Odinani ham. O'sma, o'g'lim, mana o'sma. Buni siqamiz. Sochini Keyin to'g'irlab qizlarni adasi boshlayveraymi? Yani burnini artib qo'ying. Istamani gardini. Yo'q, man. Voy, Alixon. Yuring, anadan yurib kelamiz kameraga. Ketdik. Qizlar Faridaki. Endi mana kameramga tortamiz. Abbayni inna gurri bo'lasi. Alixon urushing yugurib ketavermasin. Alixon. Alixonga bitta Binafshalar ochilay ochilay deb turibdi. Xotini chiroyliligini. Mana bolajonlar joylashdi. Mana bolajonlarim. Mana Asiya qizim uxlab uxlab turdi. Farida yoqdimi? Ko'p tog'ing qochib ketdi bola. Voy. Havas oilasi bir nima klip olmoqchi. Klipga shunaqa gullagan daraxtlar kerak ekan. Shunga hammamiz birga keldik. Nana, Xo'p bolam. Qarab yerda gullar to'kilib tushdi ekan. Ha, gullar ochilib ochilib to'kiladi bola. Farida, odam yiqilib tushishi mumkin, o'tiringlar o'shaning uchun. Tikkada qara, tepalik tikka. Tanho tilagim san o'zing, yolg'iz keragim san o'zing. Meni osmoningda erkalayana bahorim. Tanho tilagim san o'zing, yolg'iz keragim san o'zing. Meni osmoningda erkalayana bahorim. Kelinchak.